Xo'ja Ilg'or ota ziyoratgohi Qashqadaryo viloyatining Yakkabog' tumani Xo'ja Ilg'or qishlog'ida joylashgan 6-7 asrga taalluqli obidadir. Qishloq nomi 717-yilda vafot etgan avliyo Xo'ja Muhammad Sharif ibn Xoja Qosimning ismiga atab qo'yilgan. Xo'ja Ilg'or ota juda ziyrak va karomatli zot bo'lgan. Aytishlaricha, u kishi uzoq masofalarni qisqa fursatda bosib o'tgan. Shu sabab Ilg'or oldinga o'tuvchi, tez yetuvchi laqabi berilgan emish. Bir rivoyatga ko'ra, Xo'ja Ilg'or jangda og'ir yaralanib vafot etadi. Uni shu yerda dafn qilishga qaror qilinadi. Biroq mayitni yuvish uchun suv zarur bo'lib qoladi. Shunda u zotning qilichini yerga sanchishadi va u yerda hozirgi Chillabuloq chashmasi hosil bo'ladi. Bu ziyoratgohda Amir Temur ko'tarib mashq qilgan deb ishoniladigan og'irligi 100 kilogramga yaqin bo'lgan polvon tosh ham topilgan. Manbalarda bu toshga yaxshi saqlangan qabr tosh deb ham ta'rif berilgan. Yana bir toshlardan biri Ko'ktosh nomli toshning yon tomonida kichik chuqurcha o'yiq bor. Bu chuqurchaga suv solib, shu suvni ichsa insonni ko'k yo'tal xastaligidan davolaydi degan afsonalar bor. 700 yoshdan oshgan tut daraxti. Amir Temur tug'ilgan davrlarda bu joylar tut ekilgan bog' bo'lgan ekan. Izlanishlarimiz natijasida shu ma'lum bo'ldiki, hozirgi kunda ziyoratgoh atrofi qabriston bo'lganligi sababli qabr qazish chog'ida turli qimmatli ashyolar ham yer ostidan chiqib qolar ekan. Ziyoratgoh haqida olgan ma'lumotlarimizdan xulosa qilsak, bu ziyoratgoh ko'p manbalarda 6-7 asrga oid deyilgan. Biroq bu joyning zardushtiylar haqidagi afsonalar va topilmalarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, bu joy miloddan avvalgi 3-4 asrlarga tegishli obida bo'lishi ham mumkinligi ma'lum bo'ldi.